Assalomu alaykum azizlar, siz Mening Yurtim telekanalida desert ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. Ko'rsatuvimiz homiysi Goodwill savdo belgisi. Goodwill maishiy texnikasi 10 yil O'zbekiston bozorida. Avvalambor barcha yurtdoshlarimizni mustaqilligimizning 27 yilligi bilan chin dildan tabriklaymiz. Ko'rsatuvimizning bugungi mehmoni Mening Yurtim telekanalining boshlovchisi, hamkasbim Nilufar Sotivoldiyeva. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Munisa. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan mening eng sevimli telekanalim Mening Yurtimda diydorlashib turganimdan bag'oyatda xursandman. Barcha-barchangizni mustaqilligimizning 27 yillik shodiyonasi bilan chin dildan muborakbod etaman. Nilufar opa, samimiy tilaklaringizga men ham qo'shilaman. Endi esa desert ko'rsatuviga kelsak. Shirinliklarga munosabatingiz qanday? Shirinliklarga munosabatim juda ham ijobiy. Yaxshi ko'raman shirinliklarni, lekin to'g'risini aytaman, tayyorlashdan ko'ra ularni ko'proq iste'mol qilishni yaxshi ko'raman. Bugun bir bayramona tort tayyorlasak-da, uning uchun biz mutaxassisimiz bor, malakali qandolatchimiz Nargiza xonni taklif qilsak-da, ular bilan birgalikda mana shu bayramona tortni tayyorlasak. Nargiza xon, keling. Assalomu alaykum. Nargiza xon, bugun qanday turdagi tortni tayyorlab ko'rsatib berasiz? Bugun bayram munosabati bilan milliy ramzlarimizni aks ettirgan chiroyli bayramona tortni tayyorlab ko'rsataman. Bayramga mos bo'ladigan, bayram dasturxoniga mos bo'ladigan. Nargizaxon, buning uchun sizlarga nimalar kerak bo'ladi? Bizga kerak bo'ladi turkcha biskvit tayyorlashimiz uchun 5 dona tuxum, 1,5 stakan un, 1 stakan shakar, 1/2 stakan suv, 1/2 osh qoshiq pishiriq avaleks vazelini, 1/2 choy qoshiq qabartma kukuni kerak bo'ladi. Ishni nimadan boshlaymiz? Ishni krem tayyorlashni ilk bosqichidan boshlaymiz. Buning uchun kremga bizga 1 litr qaymoq, yog'sizroq, 1 stakan shakar, 6 osh qoshiq quyultirilgan sut kerak bo'ladi. Qaymoq va 1 stakan shakar va 6 osh qoshiq quyultirilgan sut solib, yaxshilab aralashtirib, muzxonaga qo'yib qo'yaman. Va biskvit tayyorlash jarayonini amalga oshiramiz. Xo'p. Marhamat. Endi esa nima qilyapmiz Nargizaxon? Qaymoqda. Unga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Qaymoqqa shakar, quyultirilgan sut solib, muzxonaga 1/2 soatga qo'yib qo'yamiz. Tushunarli. Azizlar, mana massamiz ham tayyor bo'ldi. Endi esa uni 30 daqiqaga muzlatamiz. Qo'yib oldik. Endi esa navbat. Endi navbat biskvitni tayyorlab olamiz. Biskvitimiz turkcha biskvit. Bizga katta kuchlanishdagi mikser kerak bo'ladi. Nilufar opa, mana shunday bir o'ziga xos bo'lgan turkcha biskvitdan bir shirinlik tanovul qilib ko'rganmisiz? Totib ko'rganmisiz? Endi to'g'risini aytsam, unchalik ham bu borada professional bo'lmaganligim uchun turkcha biskvit bilan boshqa biskvitni farqi nimadaligini bilmayman. O'zim ham bilganim uchun shunday javob oladi. Nargizaxonni o'zlardan so'raylik. Turkcha biskvitni farqi nimada? Turkcha biskvit bizda juda tez tayyor bo'ladigan, injiq hisoblanmaydigan biskvit hisoblanadi. Klassik biskvitimizdan farqi, turkcha biskvitga turk avaleks vazelin solanadi. Bu tushunarli. Mana bu qoshiqchadagi narsa, iste'mol uchun yaroqli. A klassik biskvitda esa tuxum, shakar, un va biroz suvdan foydalanamiz xolos. Turkcha biskvitimiz bizda yumshoqroq, mayinroq, uzoq qo'l olmaydigan va cho'k eng asosiysi cho'kib qolmaydigan. Ko'pincha bekajonlarimizni muammolaridan biri bu cho'kib qoladigan biskvit. Bu hech qachon cho'kib qolmaydigan biskvit hisoblanadi. Tuxum ham muzdek holatda bo'lishi ancha ahamiyatli. Lekin turkcha biskvitda tuxumni iliqligi, muzdekligi yoki bo'lmasam oqni uzoqroq, mustahkamroq ko'pirtirishni ahamiyati yo'q. Aytib o'tganimdek, eng standart, eng qulay, eng yaxshi tayyorlanadigan biskvit. Vaqt kam bekalar uchun qulay biskvit ekan. Ayniqsa vaqt kam bekalar uchun juda ham qulay. Tez va oson tayyorlanadigan biskvit. Ishni tuxumni chaqib shakar va shakar va un bilan aralashtirib olaman. E'tibor qilayotgan bo'lsangiz, tuxumni sarig'idan oqini ajratmadim. Birgalikda solaman. Birgalikda qo'shaman. Bu mikseringiz yuqori aylanish tezligiga ega bo'lganligi uchunmi? Yo'q, gap undaman. Bizga qabartma tuzi bilan avaleks vazelini yordam beradi. Tuxumni sarig'imni ham, oqini ham bir xil massada qilib aylantirib, oppoq, chiroyli ko'pik holiga keltiradi.
Mana tuxumni chaqib oldim. Endi 1 stakan shakar, 1.5 stakan un va 1.5 stakan suvni solib, yaxshilab aralashtirib olaman. Marhamat. Qurli mahsulotlarimizni albatta elektdan o'tkazib olaman. Buni ahamiyati nimadaki, unli mahsulotlarimizni elab olsak, un va qabartma tuzi orasiga havo kiradi, biskvitimiz yana ham chiroyli shib chiqadi. Endi hozir oxirgi paytda qandolachilarga bayramlarda murojaat qilish ancha urfga kirgan, lekin baribir yaqinlaringiz uchun, oila a'zolaringiz uchun o'z qo'lingiz bilan tayyorlagan shirinlikda bir boshqacha mehr bo'lsa. Mana hozir kuzatib borasiz, menimcha yaqinlaringizga o'z qo'lingiz bilan shu shirinlikni tayyorlab berishingiz ham mumkin albatta. Chunki juda ham oson tayyorlanadigan mana biskvit. Uyimizda har doim foydalanadigan Xitoy piyolasi deyishadi, o'zimiz bilgan tilda. Xitoy piyolasidan 1.5 piyola to'la-to'la sila qilib solaman. O'shanda 1.5 stakan bo'ladi. 1.5 stakan bo'ladi. Buni hisob kitobini ham qilib bor. Nilfar opa, bilamiz, shiringini qizalog'ingiz bor, amani ismli. Qizalog'ingiz qanday shirinliklarni yaxshi ko'radi? Unga o'z qo'lingiz bilan bir shirinliklar tayyorlab bergan vaqtingiz bo'lganmi? Endi bilasizmi, nazarimda har bitta farzand, har bitta yosh bola shirinlikni yaxshi ko'rsa kerak, shu jumladan o'zimiz ham. Shuning uchun ham mana sog'lom tishli, oppoq tishli bolani ko'rmagan bo'lsam kerak. Endi mani qizim ham albatta shirinliklarni yaxshi ko'radi. Savoli bor. Ashqimi desert, desertga bugun nima yeymiz deb savol beradi albatta. Shu imkon topganda men ham qizim bilan, ayniqsa uni ushbu jarayonga qiziqtirgan holda qandaydir bir shirinliklarni tayyorlashga harakat qilamiz. Barcha masalliqlarni soldim. Endi mikserni yuqori aylanishida 10 daqiqa mikserlab olaman. Marhamat. Diametri 20 cm'li qolipga joylab pishirib olamiz. Nargiza, lekinje unaqa oq bo'lmadi. Sarfa, marhamat, baho bering. Tuxumni sarig'iga qaraydi. Agar tuxum sarig'imiz olovrangroq, to'q sariq bo'lsa, biskvitimiz massasi sariqroq chiqadi. Agar oppoq bo'lsa, yoki bo'lmasa och sariq rangda bo'lsa, limonli sariq rangda. Limonli sariq rang bo'lsa, biskvitimiz oppoqroq chiqadi. Tushunarli. Biskvitni pishirishdan oldin duxovkamizni 170 darajada issiq qilib qizdirib olamiz. Va biskvit pishirish uchun biz nerjavika qoliplardan foydalanamiz. Oddiy temir qoliplardan farqi shundaki, nerjavika qoliplarimiz bukilmaydi, shaklini o'zgartirmaydi va pishayotgan vaqtda biskvit xamiriga o'zidan maza chiqarmaydi. Ham xavfsiz hisoblanadi. Listimizga issiqlikka chidamli teflon qog'ozini solaman. Bu qog'oz maxsus moylangan hisoblanadi va 4-5 marta yuvib foydalansa bo'ladi. Biskvit ham teyiga olmasdan issiqlikni stabil ravishda saqlab turadi. Juda ham kerakli vosita ekan. Keling, yordamlashib yuboraman, Nargizaxon. Mana solib ham oldik. Nargizaxon, endi buni necha daqiqaga qo'yamiz? 170 darajada 1 soat mobaynida pishirib olamiz. Bo'ldi. Keling. Mana qaymoqli massa muzlab oldi. Endi mikser idishiga solib, o'rtacha aylanishda mikserlab olaman. Marhamat. Nilufar opa, jarayonni kuzatyapsiz, qiziq tuyulyaptimi? Juda ham qiziq. Va o'sha aytganingizdek, hech ham qiyin joyi yo'q ekan, bemalol shu uyda bo'sh vaqt topib, uydagi bor texnikalarni ishlatib. Hozir menimcha siz o'ylab turibsiz, uyimda hamma texnika mavjud. Faqatgina mana buni ishlatish uchun sabab kerak. Nima sabab topildi? Kerakli masalliqlarni olsangiz bo'ldi. Malina ta'mini beruvchi maxsus essensiyamiz bor. Undan 5-6 tomchi ko'p emas tomizamiz.
5-6 tomchidan ko'payib ketsa, kremga ta'xir, o'tkir, yoqimsiz maza berib qolishi mumkin. Krem ham tayyor bo'ldi. Qalmoqli kremimiz to'rt uchun tayyor. Garchi stolimizning ustida haqiqiy malina bo'lsa ham, bunaqa hid kelmayapti-da. Ungacha mana shu kremga qo'shgan essensiyasi o'sha o'zini ta'mini va iforini berdi, lekin hozir oshxonamizda ham bir yoqimli ishlar sezyapman. Nazarimda biskvitimiz ham tayyor bo'ldi. Uni olsak biz eng nima deydi, o'sha yoqimli jarayonga qo'l uramiz, ya'ni tortimizni bezaymiz. Bezaymiz. Hozir biskvitimizni olib, sovutib olamiz va krem bilan birgalikda bezatish ishlarini boshlaymiz. Biskvit tayyor bo'ldi. Biskvitimizni tayyor bo'lganini qayerdan bilsak bo'ladi? Qo'limiz bilan biskvitni ustki qismiga bosganimizda biskvitni ustiga cho'kib qolmaydigan holat yuzga keladi. Yana qaytadi. Yana qaytadi. Tushunarli. O'shanda biskvitimizni ichib pishgan deb bilamiz va biskvitni sovutish jarayon desa, qolipimizni yon boshlatgan holda sovutamiz. Bu holatda biskvitni o'rtasi cho'kib qolmaydi va bir tekisda soviydi. Tushunarli. Sovigan biskvitimizni qayerdan ko'chiramiz? Mana qolipdan oldik, ozgina urvoqlari to'kiladi, lekin hech qisi yo'q. Uni alohida likopchiga solib qo'yamiz. Demak, sizga alohida likopchi. Mana arxamoq chiroyli, hozir ichini ko'ramiz. Chiroyli biskvit tayyor bo'ldi. Balandligi hammasi me'yorida. Biskvitimizni sovutishimiz juda ham muhim. Chunki bo'laklarga bo'layotganimizda urvog'i juda ham qonalib ketmaydi, maydalanib ketmaydi. Ichi bilan to'liq sovib olish kerak. Tushunarli. Keyin bir xil qandolatchilar suvga botilgan holda kesish kerak ham deyishadi. Kremli bo'lganda pichoq bilan to'g'ridan to'g'ri suvga botirib foydalanishimiz mumkin. Kremsiz holatida pichoqni o'zini quruq holatda. Quruq holatda ishlatamiz. Ana endi kremlab, mevalarni menga yordam bersangiz, mevalarni to'g'rab, kremlab, mevalarni ketma-ketlikda terib, tortni yig'amiz. Bu tort zborkasi deyiladi. Tushunarli. Tort yig'imasi. Demak, bizga hozir taxtakach kerak bo'ladi. Qolipni biskvitni eng pastki qismiga o'rnatib, tekis qilib joylab olaman. Buning sababi nimada? Sababi tortni yig'masi tekis va chiroyli ko'rinishda yig'ilishi uchun, kremlarganda ham tekis holatda bo'lishi uchun qolipga joylashtirib olaman. Tushunarli. Kremlari uvol bo'lmaydi. Nilufar opam ham ishga kirishib ketdilar. Mevalarni to'g'rab qo'lim tesin deyapsiz-da, Nilufar opa. Ha, mana ham xursand bo'lsin. Ushbu tortni tayyorlanish demoqchiman. Bo'ldi. Mana kremni biskvitni har bir qavatiga o'rtacha qalinlikda surib olaman. Biroz qalinroq to'raydi biz. Biroz qalinroq to'rash kerak. Har bir qavatda mevalari sezilib turishi kerak. Mazasi ham, ta'mi ham. Demak, tekis bo'ladi. Tekis bo'ldi. Endi to'g'ralgan Bananani terib chiqamiz. Ikkita qilib zich holatda terib chiqamiz. Zich holatda qilsangiz yetmaydi shekilli. Yetadi. Zich terishimga sabab tortni kesganimizda har bir qavatidan banan ko'rinib, banan ta'mi kelib turishi kerak. Qaysi biridadir bor, qaysi biridadir yo'q bo'lib qolmasligi uchun. Hop, endi esa endi bananni ustini yana kremlab olamiz. Kremlab olamiz. Sababi bananimiz qorayib qolmasligi kerak. Ko'pincha odamlarning muammosi biskvitning orasida banan qorayib qolmaydimi degan savolni ko'p berishadi. Qachonki ikkita kremni orasiga bananni joylashtirsak, bananimiz o'zini asl holini yo'qotmaydi, ta'mi ham o'zgarmaydi, rangi ham o'zgarmaydi. Bu ham bitta sir. Ana endi
ikinci kısmını koyamız. Mana biskvitning ikkinchi qismini qo'yib, yana kremdan katta-katta porsiyada 3 bo'lak qilib solaman. Endi bu ikkinchi qavatimiz bizani shokoladli qavat deyiladi. Endi 3-chi qavatidan. Qoplab oldik 3-chi qavatni. 3-chi qavatiga malinali qismini yopib tugatamiz. Hamma narsani ishlatib qo'ydik-ku Nargiza, ustiga bezaklar milliy beramiz degandingiz. Ha, hozir barcha mevalarni ichiga joylab, ustini klassik uslubda bezatamiz. Chunki mustaqillik bayramimiz bizni Milliy bayramimiz, eng asosiy bayramimiz. Demak, tortimiz ham shunga yarasha bo'lishi kerak. Jiddiy ko'rinishdagi tort bo'ladi, lekin juda ham mazali ko'rinishdagi tort bo'ladi. Idishda krem qolmadi-yu, Nargiza, uni hozir ustini qanday bezaymiz? Hozir oxirgi qismini tugatib, muzxonaga qo'yib turaman tortni. Ve yarım tayyor mahsulotdan tezgina krem tayyorlab olaman. Mana oxirgi qismimizni yopib, qolibimiz bilan teng tort tayyor bo'ldi. Endi faqatgina bezatish qoldi. Buni muzxonaga qo'yib turaman. Necha daqiqaga qo'yamiz, Nargizaxon? Yarim soat yetarli. Mana tort muzlab oldi. Lekin ko'rsatuvimizni vaqt chegaralangani sababli biz yarim soatga qo'ydik. Imkon qadar tort uzoqroq muzxonada tursa, yana ham yaxshi kremlarni biskvit shimib, mazali bo'lib, yaxshilab muzlab oladi. Kesishga ham qulay bo'ladi. Albatta. Endi aysberg joylarimizga tortni muzlagan holatda qolipdan oson ko'chirish uchun fendan foydalanish yo'lini ko'rsatib bermoqchiman. Fenda, umuman oshxonada kerak. O'zi hayron bo'layotgan edim. Fen nima qilyapti bizni oshxonamizda? Fenni oshxonada ham qo'llash mumkin ekan. Biz qandolachilar ham vaqtdan yutish maqsadida o'zimiz uchun barcha qulayliklarni yaratib olasizlar. Qiynalmasdan qolipdan ko'chirib olaman. Bir deganda qolipdan tortimiz chiqdi. Tez va oson. Ana endi tortga chiroyli bezak berish uchun yarim tayyor mahsulotdan va suvdan tezgina yengil krem qilib olaman. Suvimiz muzdek. Suv muzdek bo'lishi kerak. 4 stakan yarim tayyor mahsulotga 4 stakan muzdek suvni qo'shib tez aralashtirib olamiz. Mana krem tayyor bo'ldi. Endi tortni chiroyli qilib bezatib, davlat ramzini yopishtirib, dasturxonga. Krem tayyorlash jarayonida biz mana davlat ramzini ham kesib, chiroyli holatga keltirib oldik. Mana. O'zbekiston Respublikasi davlat gerbi. Bu davlat ramzi maxsus yiyiladigan vaflili qog'ozga chiqartiriladi. Bo'yoqlar ham, qog'ozi ham iste'mol qilish mumkin bo'ladi. Endi maxsus bezakchalar bilan atrofini bezatamiz. Bu beze mi? Beze. Tortimiz yumshoq kremli bo'lgani uchun bu bezeklar tortga oson yopishadi. Lekin juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Har bir tortda barjir bo'lishi kerak. Xohlasak chiroyli bezaklar bilan, xohlasak mastika ko'rinishidagi bezaklar bilan yoki bo'lmasam lentichkalar bilan
tortda bardir xosa qolishimiz kerak. Qiziqarli jarayon. Mana. Mana tortimiz ham tayyor bo'ldi. Qisman tayyor bo'ldi. Deyarli. Oxirgi detallarni joylashtirib, ko'rib dasturxonga tortamiz. Mana. Tortimizning markazidan davlat gerbimiz joy oldi. Qizil. Detal qo'shamiz chunki qizil har doim bayramona kayfiyat beradi. Ayniqsa bolalar mana shu mastikani ishni juda yaxshi ko'rishadi. Ayniqsa har xil o'sha multfilm qahramonlari, ular yoqtirgan, taniydigan qahramonlar bo'lsa, masa qilib yaxshi ko'rishadi. Iste'mol qilishadi. Bu tortni bemalol kimgadir yaqiningizga sovg'a sifatida ham taqdim etsangiz bo'ladi. Mana bayramona tortimiz ham tayyor bo'ldi. Nilufar opa. Men lolu hayronman, nima ham birdim. Odatda tort tayyor tortlarni shu uyga olib kelib, sotib olib, shunchaki uni iste'mol qilishga odatlangan edim. Bugun bevosita mana shunday chiroyli tortlarni tayyorlanish jarayoniga guvoh bo'ldim. Juda ham qiziqarli jarayon ekan. Haqiqatan ham har birimiz uyimizda shuni tayyorlab, yaqinlarimizni xursand qilishimiz mumkin. Rahmat samimiy fikrlaringiz uchun, Nilufar opa, ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun sizga kattakon rahmat. Va Nargizaxon, sizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ana shunday bir chiroyli tortni bizga tayyorlab ko'rsatib berganingiz uchun va ko'rsatuvimiz homiysi Budva savdo belgisidan maxsus sovg'alarni qabul qilib olasizlar. Rahmat, Nargizaxon. Nilufar opa, bu sizga. Mana imkoniyatdan foydalangan holda Nargizaxonga alohida tashakkur bildirmoqchiman. Chunki bilasizmi, ko'pincha oshpazlar, qandolatchilar shu o'zlarini ishlarini sirini birovga fosh etishni yoqtirishmaydi. Faqat o'zim bilay, mandan zo'ri yaxshisi bo'lmasin deb. Nargizaxon bu borada bugun juda ko'p narsalarni bizga aytib o'tdilar va bizni shu nima deydi, kelgusida bizga qo'l kelish kerak bo'lgan ma'lumotlarni bilib oldik. Va albatta, yana bir marotaba bugun mening Yurtim telekanali orqali bizlarni tomosha qilgan yurtdoshlarimizni mustaqilligimizning 27 yillik ayyomi bilan chin dildan muborakbod etaman. Vatanga bo'lgan muhabbat, mehr hissi qalblarimizni hech qachon tark etmasin. Bayram shukuhi xonadonlaringizda hamisha kezib yursin va bayramona dasturxonlarimizni mana shunday ajoyib shirinliklar hamisha bezab tursin. Bayram munosabati bilan Nilufar opa maxsus guldastani qabul qilib olasiz. Jonim bilan. Hamkorimiz Jador Parfum and Flowers dan maxsus guldastani qabul qilib olasiz. Rahmat. Azizlar, siz desert ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Mening yurtimdan uzoqlashmang. Yana bir bor bayram muborak bo'lsin. Xo'sh. Xayr. Chiqmadim. Ayaltirgan sababi highlighter surgan. Mana peyli, mana orqasiga o'tiribdi. Men bilmayman, til qiz biladi desam. Balki o'g'ri gap qilmadim desam. Vaqtimiz bo'lganda tayyorlaymiz. Nima tayyorlaymiz? O'rta et. Endi sizga chiqib qoldi gapimiz. Pazandachilikka bo'lgan qiziqish bor. Ochadi deb o'ylaydi. Bizga o'zaro qarab. Qarabsizda yo'q. Yo, mana to'rashimga nima bildirasizmi deb qarab turibman-da hozir. Goodwill maishiy texnikasi 10 yil O'zbekiston bozorida.